Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugun sizlarga ishxona va korxonalar uchun qanday laminat pollarini tanlash kerak, shular haqida ma'lumot beramiz. Biz ishxona va korxonalar uchun asosan Kronopol brendi ostida Polshada ishlab chiqarilgan laminat pollarni tavsiya etamiz. Sababi ushbu laminat pollarning qirilishlik darajasi ancha yuqori bo'ladi. Turli xil bosimlarga, qirilishlarga ancha chidamli hisoblanadi. Misol uchun sizlarga ko'rsatish uchun karatni olib chizib ko'rsatib beramiz. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Kalit bilan mana har qancha harakat qilmaylik, ushbu laminat pollarda qirilishlar yuzaga kelmaydi. Ya'ni korxonalarda ham turli xil, xo'p, oyoq kiyim bilan ko'p yurilishi mumkin yoki biror bir mebel, biror bir stanoklar bo'lishi mumkin yengil. Ushbu narsalarni surish holatlari, itarib surish holatlari kuzatilishi mumkin. Agar oddiyroq laminat pollar bo'lsa, qirilib ketishi mumkin. Lekin Kronopol brendi ostida chiqayotgan ushbu laminat pollarda ushbu holatlar kuzatilmaydi va siz tanlagan laminat pol uzoq muddat ancha sifatli holatda sizga xizmat qiladi. Sizga ham shunday laminat pollar kerak bo'lsa, albatta Flor do'koniga tashrif buyuring.